Ravon faramızdan yeçib oldu, xudo xolasa. Eskisida mamitga sitriyot oranjiy yopishtirib qo'yilgan ekan, buni olib tashlaymiz-da hozir. Qizil qilamiz. Mana mamining ham ichini qizil qilamiz. Boy mamining kallasi tushib qolgan ekan. Kallasi tushib qolgan sababi bitta mamitda 4 samolyot bo'ladi, endi bittasi yo'q. Bulg'lar bo'shab ketgan ekan. Bulg'lar bo'shab, bundan chiqib qoladi orada. Bir-bir shunaqa bo'lib qoladi bu yer. Qissasi mana shularni hozir bastanay chiqilib, mamining kallasi tushib qolgan edi, buni o'tkazamanmi yotuvdi kallasi. To'g'lab qo'yamiz. Keyin bunga ham shu matrisni terlagan ekan. Bunday holatda. Faqat no tarafi shu doim yoqtirmaydigan ish ham, mana shu eski narsalar joyiga qo'yilmaydi. LED olib qo'yiladi. LED olib qo'yilgandan keyin bilmayman nimaga bizga o'zini platasini qo'yib berardi. Hozir endi sal qiynalamiz, chunki bu terilgan platiga qo'yamiz, ya'ni akrilga yasab qo'yilgan. Xo'sh, bu endi qishayib ketgan, endi bu xudo xolisi o'xshasa bo'ldi. Qancha janaqa problema tug'dirmaydi. Matrisni sutiryotdi. Uni tashlab yuborib boshqatdan yasaymiz. Xo'sh, qattada remont qildirsanglar, o'kela bitta iltimos qilib o'tamiz. Radnoy narsalarni olib qolinglar. Yo'kida shu bitta usta qo'yinglar-da, har doim shu ustida bo'lsin shu narsalar, chunki bizda klientlar shunaqa bitta ish qildirishadi. Misol uchun oradan 10 yil o'tib ketadimi, kelishadi, shu zapchazim qani deb so'rashadi. Ya'ni hammada ham bor naq klient. Qisqasi olib qolsa, o'sha klientlar zapchazini o'zingiz olib qolsangiz zo'r bo'lardi, yoki bitta klient bo'lsangiz mamlakat kelganda qiynalib qolmaysizlar. Hozir biz ham sal qiynalamiz bunga. Ikki mavj joylarni qoratib beramiz. Nimaga qiynalamiz? Bu yerda zavodskoyni kak radiator qilib ishlatib yubordi bizga. Endi hozir bilmadim, ko'ramiz endi nimalar qilamiz. Qisqasi buni hozir vasinaj qilamiz. To'liq video qilib ko'rsatamiz.